Otajonim. Ataylab men uchun olib kelibdilar. Yaxshi ko'rmaydilar deb o'ylab yurardim. Yaxshi ko'rar ekan. Adajonimni didlari baland ekan, chiroyli gullarni tanlabdilar. Nima qilib turibsiz? Nima qilib? Ha, guldonni olib chiqmaysizmi? Voy, oq atirgullar, oppoq atirgullar men uchun atalgan bir bog'. Stol o'rtasiga qo'yamiz, butun xonaga hid taratib turamiz. Senga na aqlim ishlamay qolibdi-da. Oyijon, mana hozir. Qalay? Qalay, oyijon, qalay? Ana endi joyini topdi. Endi ovqatni siz zo'raymi? A? Ovqatni? Qanaqa ovqat? Mana qosh, mana qomat, mana yuz, mana chiroy. Shu ham qomatmi, ah? Yelka bilan bel bir bo'lib ketgan. G'o'la, yo bochka. Almastimi bu, ajinami? Oyijon.